Alo. Yaxshimisan, tinchmisan? Nima gaplar? Bilaman. Band edimda hozir ko'tara olmagandim shunga. Borku, sen bir qarz bermayotgan borku. Namuncha bir odam tiraysan, Olganimga endi 2 oy bo'ldi-yu. O'rtoq bunaqa bo'lmaydi-da, bir sal sabr qilishni biladi sal bunday. Olgan bo'lsam 1 million olganman-ku sendan. Men ham ishlayapman mana bu yerda. O'ynagan yo'qman-ku. Menga qarab bo'pti. Mana shu oy qilib beraman, boshqa umuman sen bilan aloqa yo'q, tushundingmi? Davay. Assalomu alaykum. O'rtoq, yaxshimisan? Tinchmisan? Oilang yaxshimi? Rahmat. Bilaman, jo'ra. Seni ham toza kuttirdim-a. Alloh rozi bo'lsin. Shuncha kutding, qarz berib turding, muammolarimni hal qilib oldim. Shu iltimosim jo'ra, shu bir hafta kutgin, bir hafta hozir yo'q edi, to'g'risi oyligimni olishim bilan senga olib beraman. Ha. O'tiramiz shu bahona jo'ra. Rahmat shuncha kutganing uchun. Sog' bo'l, boringga shukr. Rahmat. Omon bo'l.